Şu yıl mart ayda qara bozorlarda 3700-3750 so'mdan sotilgan 1 AQSh dollari so'nggi 3 oy ichida 3 bora qimmatlab 4700-4750 so'mga ko'tarildi. Dollar narxining oshishi esa odatdagidek mamlakatga xorijdan keltirib sotilayotgan xalq iste'mol mollari, maishiy va uy-ro'zg'or tovarlari narxining keskin oshishiga sabab bo'lmoqda. Xitoydan mol keltirib Toshkentdagi Abu Saxiy bozorida sotadigan tadbirkor o'tgan oyda topgan daromadi 3 oy avvalgi daromaddan qariyb 60%ga qisqarganini aytdi. Har gal 15-20 ming AQSh dollariga mol olib kelamiz. Buncha molni olib kelib bergan uchun Abu Saxiy kargolariga 1,5 ming 2 ming dollar yo'l puli beramiz. Shu bilan 16,5-22 ming bo'ladimi mol? Shuning ustiga foydamizni qo'yishga majburmiz. Natijada molni qimmat qilib sotamiz. Bir tarafdan mol qimmatlab savdo o'lyapti. Ikkinchidan molni so'mda sotib dollar qilaman deguningizcha, dollar jonivor 400-500 so'mga oshib turibdimi? Shu bilan foydaga kirish nari tursin, zararga kirib ketyapmiz. Dedi ismini sir saqlagan va muxbir bilan mikrofonsiz suhbatlashgan tadbirkor. Uning aytishicha, Abu Saxiy bozorida patta va ijara pullari ham qimmatroq. Misol uchun, 2 ga 3 metrlik savdo joyi uchun oyiga 1,5-2 million so'mdan ijara puli, qariyb 1 million so'm miqdorida patta puli to'lanadi. Uyoq bu yog'i 3 million bir oylik rasxodning o'zi shu bozorda savdo qilganingiz uchun. Hozir ancha-muncha kichik savdogarlar Abu Saxiydan chiqib ketyapti. Bizniklar o'tgan oy 300 dollarga ishlashdi. Rossiyada ishlayotganlar bundan ko'p pul topayapti hozir. Ismini sir saqlagan tadbirkor so'zlaridan iqtibosida. Uning aytishicha, oyiga 2 bora Xitoyning Urumchi shahridagi ulgurji bozorga borib keladigan tadbirkorlar xorij safarini ham qisqartirishga majbur bo'lmoqda. Astatkalarni sota olmay yotibmiz hozir. Oddiy xalq uchun qimmatlagan. Buning ustiga yangi kelayotgan tovarlar dollar oshgan uchun yana oshyaptimi? O'zingiz tushunavering endi bu yog'ini. Dedi tadbirkor. 16 may kuni tushdan keyin Toshkentdagi qora bozorlarda 1 AQSh dollarining narxi 4950, ba'zi joylarda esa 5000 so'mga qadar qimmatlab ketdi. Bu mustaqil O'zbekiston tarixida qayd etilgan yangi rekord ko'rsatkichdir. Ozodlik mushtariylari Toshkent shahridagi xorijiy valyuta bozorlarining ayrimlarida AQSh dollari hatto 5000 so'mdan sotilgani haqida yozdilar. 17 may kuni tushga borib narx biroz tushdi. 4750-4850 so'm bo'ldi. 18 may kuni kuzatilgan mo'tadil narx esa 4630-650 so'mni tashkil qildi. 16 maydan beri Toshkentdagi qora bozorlar va xalq iste'mol mollari bozorlarini kuzatib kelayotgan mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov qora bozorlarda AQSh dollarining o'zbek so'miga nisbatan qimmatlashi narx navoga jiddiy ta'sir ko'rsatganini aytmoqda. Urumchi bozorida mahsulotlarning narxi ma'lum darajada oshgan. Odamlar oxirgiga pullar turib qolib boshqa qilib kunlik to'lovlar bilan zarar ko'rib, hatto yopilayotganlari ham bor ekan. Mana bugun Abu Saxiy o'sha savdo majmuasida bo'ldi, hatto o'rinzorda ham shunaqa deyishdi. Agar shu turishda ketadigan bo'lsa, o'sha import bilan kiritadigan tovarlar kasadga uchraydi degan gaplar bor. Endi bu dollar ko'tarilishi O'zbekistondagi O'zbekiston ichidagi milliy tekstil fabrikalarini mahsulotlarini anchalik bozorini yo'lishtirib qo'ydi. Chunki aytaylik avval o'sha 10 dollar bo'lgan narsalar hozir hech qancha bo'lmay qoldi. Ayni paytda Abdurahmon Tashanov 18 may kuni O'zbekiston qora bozorlarida kuzatilayotgan vaziyat va narx navo haqida ham ma'lumot berdi. 4650 so'mdan olayotgan sarob dollarchilar valyuta to'lovchilar dollar o'zini aholiga qaytarib o'sha 4680 so'mdan 4690 so'm O'zbekistonlik mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov edi. O'zbekiston Markaziy banki 18 may kuni AQSh dollarining rasmiy kursi 4 so'm 85 tiyinga qimmatlab 2527 so'm 58 tiyinni tashkil qilganini e'lon qildi.